Hayz davrida biz umuman jinsiy yaqinlikka va jismoniy mashqlarga umuman ruxsat bermaymiz. Buni asosiy sababi mana bu rasmda ko'rib turganingizdek, qin devori va orqa ichak devorining o'rtasida bo'shliq bor. Aynan mana shu bo'shliqqa hayz qoni turbalar orqali o'tib tushib qoladi va mana shu yerda yig'iladi qon. Xuddi bir xaltaga yig'ilganda yig'ilib qoladi. Keyin uni shifokorlar to'g'ri teshib, ya'ni qin devorining ichidan o'tib teshib funksiya yo'li orqali o'tdagi yig'ilgan endometriy qavatni, ya'ni hayz qonini nima qilib olishadi va bu og'riqli jarayon hisoblanadi. Ayolda o'tda yig'ilib qolgandan keyin isitma berishi mumkin. Har xil deylik o'sha joyda ishlar hosil bo'ladi, ayolda kuchli og'riqlar hosil bo'ladi va bu danish endometrioz kasalligiga ham olib keladi. Ko'p holatda bunaqa sabablar hattoki ayol o'limi bilan ham tugagan, chunki kuchli qon tomirlarining yorilishi yuzaga keladi. Ayniqsa sakrog'at sakraganda, press mashqlarini qilganda, jismoniy zo'rqa degan kuchanish talab qiladigan mashqlarni qilinganida o'tda o'sha hayz qoni turbalardan o'tadi, ya'ni endometriy qavatimiz bo'ladigan bo'lsa, bachadonning ichki qavati va o'tda turbalarni kichik o'tkazuvchan teshikcha bo'ladi. O'sha teshikcha orqali turbalardan o'tib bizani tuxumdon bilan turbani o'rtasida bo'shliq bor. Ya'ni bemalol chiqib ketaveradi turbadan. Bekorga turba deyilmagan. Turbadan keyin u bo'shliqdan brufnoy polst, ya'ni qorin bo'shlig'iga o'tib ketadi. Va bu qorin bo'shlig'ida u qon yig'ilishi boshlaydi. Ko'p holatda endometrioz kasalligi mana shu tariqa tarqalib ketadi ayollar organizmining ichiga. Agarda siz yana ham endometrioz haqida ko'proq bilishni xohlasangiz, internetdan ham ko'rib o'rganishingiz mumkin yoki bo'lmasa boshqa mana videolarimda ham endometrioz kasalliklari haqida ma'lumot berganman. Mani yo'qotib qo'ymaslik uchun menga обязательно подписаться bosib qo'ying. Yana ham ko'proq ma'lumot olish uchun meni istoriyalarimni va reelslarimni kuzatib boring. Like va kommentariy kutib qolaman.